Qishloq xo'jaligi yerlari bilan bog'liq munosabatlarning barqarorligini ta'minlash davlat monitoringi qishloq xo'jaligi yerlaridan foydalanish va uni muhofaza qilish tizimini tubdan takomillashtirish bilan bog'liq prezident qarori sohada olib borilayotgan yangilanishlarning asosi bo'lib xizmat qilmoqda. Ayniqsa yer maydonlarini tasarruf etish va monitoring qilib borishda GPS tizimini joriy etilayotgani yer maydonlaridan o'zboshimchalik bilan foydalanishni oldini olish bilan ham ahamiyatlidir. Qolaversa zamonaviy texnologiyalar qurilish loyiha ishlarini sifatli bajarishga ham xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlardan foydalanish va muhofaza qilish tizimini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan sohaga zamonaviy innovatsiyalar hamda axborot texnologiyalari joriy etilmoqda. Masalan, geodeziya ishlari har qanday qurilishning eng muhim qismlaridan biridir. Topografik xaritalar va rejalarni yangilash, kommunal xizmatlar, yer osti va binolarni suratga olishda esa doimiy ishlab turuvchi GNC stansiyalari muhim ahamiyat kasb etadi. U yuqori aniqlikka ega bo'lib, qush qanoti balandligidan olingan tasvirda siz hatto yerdagi daraxtning turini, sonini ko'rishingiz mumkin. Bu nima uchun kerak degan savol tug'iladi. Yirik masshtabdagi patografik syomka ishlarida, qurilish jarayonida hatto yo'l qoplamasi holatini monitoring qilishda ham lozim bo'ladi. Oldinlari tadbirkorlar tayadalet bilan ishlagan, elektron taximetrlar bilan ishlab yurishgan, mana bu temir yo'llarini, kadastr obyektlarini, bino inshootlarini tayadalet bilan tapasyomka qilingan. Hozirgi paytda hozir zamonaviy GPS'lar yordamida tapasyomka ishlarini olib borilyapti. Oldinlari tayadaletda bir kun tapasyomka qilinsa, hozirda esa o'sha GPS yordamida 2 soat, 3 soatda vaqt tejalib, shu tapasyomka ishlarini olib borilmoqda. Mazkur stansiyalar uzatadigan ma'lumotlar bugun nafaqat infratuzilma yaratishda, ya'ni yo'l, suv, elektr energiyasi hamda tabiiy gaz tarmoqlarini qurishda, bino va inshootlarni barpo etishda ham juda muhimdir. Doimiy ishlab turuvchi GNC stansiyalari bilan foydalangan holda chegaralarini aniqlashda ishlab turib, o'rmon xo'jaligi davlat kadastrlarida daraxtlarning turini, sonini, tipini aniqlashda bu doimiy ishlab turadigan stansiyalar bilan birgalikda ishlar olib boriladi. Qurilishlarda loyiha ishlarini qilishda bizda doimiy bitta bog'langan holda syomka ishlarini olib boriladi tadbirkorlar onlayn tarzida. Hozirda agentlik tomonidan litsenziya olgan tashkilotlar 577 ta bo'lib turib, bulardan bizda hozir 100 tasi hozir ulangan tadbirkorlardan onlayn tarzda ulanib ish olib borilyapti. Mazkur stansiya real vaqt rejimida, ya'ni 8-12 santimetr aniqlikda ishlaydi. Bu ayrim yerdan foydalanuvchi yoki tasarruf etuvchilarning chegaralarini aniqlash bilan bog'liq duch kelinadigan muammolariga barham berishi bilan ham ahamiyatlidir.